Talabalar o'qishini xorijiy mamlakatlardagi oliy ta'lim tashkilotlaridan davlat oliy ta'lim muassasalarining mos va turdosh ta'lim yo'nalishlariga ko'chirish bo'yicha arizalarni onlayn qabul qilish boshlandi. Ma'lum qilinishicha, arizalar 15-iyuldan 5-avgustgacha may.dtm.uz saytining o'qishni ko'chirish bo'limi orqali qabul qilinadi. Hujjatlarni Transfer edu.uz platformasi orqali talabalarimiz, talabgorlar hujjatni ro'yxatdan o'tishi mumkin. Bu yerda ikkita toifadagi talabalar o'qishni ko'chirishga ruxsat berilgan. Birinchi toifa, demak, o'qish davrida turmushga chiqqan talaba xotin-qizlarimizga turmush o'rtog'ining doim yashash joyi bo'lgan hududdagi oliy ta'lim muassasasini mos va turdosh ta'lim yo'nalishlari. Agarda mos va turdosh ta'lim yo'nalishlari mavjud bo'lmasa, o'sha hududda, demak, bu yerda turdosh bo'lmagan ta'lim yo'nalishiga ko'chirishga ruxsat beriladi. Bu yerda ikkinchi toifasi esa davlat xizmatchisi bo'lgan davlat xizmatchisi xodimlarini ish joyi ko'chirilganda o'sha xizmat ko'chgan hududdagi oliy ta'lim muassasasiga ularning turmush o'rtog'i yoki voyaga yetmagan farzandi talaba bo'ladigan bo'lsa, o'shalarga, o'sha toifadagi talabalarga ruxsat etiladi. Shuningdek, talabalarning hujjatlari O'zbekistondagi oliy ta'lim muassasalarining mos va turdosh bo'lmagan ta'lim yo'nalishlariga ko'chirishga ruxsat etilmaydi. Oliy o'rta maxsus ta'lim vazirligi tegishli vazirlik idoralarining taklifidan asosida ta'lim sohalari bo'yicha o'tish ballarini belgilaganmiz. Mana shu o'tish ball va undan yuqori ball olgan talabgorlar, demak, o'qishni ko'chirishga tavsiya etiladi oliy ta'lim muassasalariga. Bu yerda bir narsani alohida aytib o'tish kerakki, oliy ta'lim muassasalariga borgandan keyin hujjatlar, talabaga tegishli bo'lgan barcha hujjatlar tekshirib chiqiladi. Mana shu jarayonda agarda talaba o'zi oldin o'qigan oliy ta'lim muassasasini, ya'ni yakunladi deb berilgan kursi bo'yicha akademik qarzdorlik mavjud bo'lgan holatda yoki o'sha oliy ta'lim muassasasida o'qimaydi, o'qimasligiga asoslanganda uni test natijasi bo'yicha olgan ballari inobatga olinmaydi, ya'ni ko'chirishga asos bo'lmaydi va rad javob beriladi. Ma'lumot uchun o'qishni ko'chirish bo'yicha o'tish ballari bilan info.edu.uz sayti orqali tanishish mumkin.